buyuk ipak yo'li karvonlari qadim zamonlar tarixini saqlagan joyda qadimiy qal'alar xarobalarida dunyo xazinalari saqlanadigan joyda azaldan buyuk va qudratli boqiylik haqidagi rivoyat va afsonalar og'izdan og'izga o'tib kelgan. Bu kuchga ega bo'lish uchun esa sirli asori atiqani topish kerak bo'lgan. Lekin hech kim uni qayerdan va qanday qilib topishi hali ham o'sha mashhur kalta minor. Beqa ber. Keling, telefonimni qaytar. O bo'ldi. Bitta go'shtami? Yana qiz bolaga, ya? Vaqt o'tishi bilan bu qadimiy shahar Xiva deb nom olgan. Eramızdan avvalgi 7-chi asrga buyuk malika Tumaris yashagan zamonga uchamiz.